Hi my lovely friends on the internet, siz English Globus kanaldasız, sizler bilen Shahrukh AK. Bugün dersimizde, men sizlerge İngiliz dilde judayam köp işletiladigan 5'te jargon sözlerini o'rgatib qo'yaman. Hop, bu sözlerini siz oddiy qilib aytganda İngiliz dilde ko'cha tili deb ham aytishingiz mumkin. Yani İngiliz dilde ko'cha tilda judayam köp işletiladigan 5'te sözler. Bu 5'te jargon sözlerini siz İngilizce Gollywood kinolarini ko'rgan paytingizda judayam köp uchratasız. Kino ko'rgan paytingizda e'tibor bersangiz, o'sha aktyorlar bu 5 ta so'zlarni juda ham ko'p ishlatayotganiga, demak, guvoh bo'lishingiz mumkin. Bular unchalik qiyin so'zlar emas, qisqa-qisqa oddiy so'zlar. Ma'nosini yaxshilab tushunib olsangiz, qayerda ishlatilishini bilib olsangiz, bemalol ishlatishingiz mumkin. Men albatta hozir misollar bilan qanday qilib qayerda ishlatishingiz mumkinligini ham tushuntirib beraman. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik. Birinchi so'zimiz awesome. Awesome. Awesome degani bu wonderful, amazing sözlerini bilsangiz, mana shunga ma'nosi o'xshaydi. Ya'ni ajoyib, dahshat, zo'r degan ma'nolarda. Awesome. Endi buni qanday qilib ishlatasiz? Misol uchun, o'rtog'ingiz bilan kino ko'rdingiz va o'rtog'ingiz sizdan o'sha kino haqida fikringizni so'rayapti. Ingliz tilida what did you think of the movie? What did you think of the movie? Kino haqida fikring qanday? Kino haqida qanday o'ylading? Siz javob berishingiz mumkin. It was awesome. I loved it. It was awesome. I loved it. Demak, u juda ham zo'r edi. Ya'ni sizga kino juda ham yoqqan bo'lsa, o'sha aytyapsiz, u juda ham zo'r edi. Menga juda ham yoqdi. It was awesome. It was awesome. Xo'p. Yana boshqacharoq holatda, misol uchun, birorta fikr aytaylik, birorta fikr g'oya sizga ma'qul kelsa, shunda ham awesome'ni o'zini ishlatishingiz mumkin. Misol uchun, o'rtog'ingiz bilan kelishdingiz qayergadir borishga va o'rtog'ingiz sizni olib ketishga qachon olib ketishini aytyapti. Xo'p, ingliz tilida I'll pick you up at 1 p.m. I'll pick you up at 1 p.m. Demak, aytyapti, men seni soat 1 da olib ketaman. Siz aytishingiz mumkin, awesome. Awesome. Ya'ni gap yo'q deb, va yaxshi fikr, ya'ni qo'shilaman degan ma'noda awesome, gap yo'q. Xo'p, ikkinchi so'zimiz cool. Cool. Cool degani bu xuddi awesomega o'xshaydi, fantastic, great, nice ma'nolarida keladi, ya'ni zo'r, dahshat, ajoyib ma'nolarida xuddi awesomega o'xshab. Lekin bu yerda bitta narsani yodingizda tuting, coolni o'zini boshqa ma'nosi ham bor. Cool salqin degani, ya'ni faqat mana shu dahshat, ajoyib, zo'r ma'nolarda kelmaydi. O'zining boshqa ma'nosi ham bor. Demak, u cool, salqin degani. Xo'p, hozir biz coolni mana bu ma'nosini o'rganamiz, ya'ni ajoyib, dahshat ma'nolarini. Xo'p, endi buni qanday qilib ishlatiladi? Misol uchun, siz o'rtog'ingiz yana bitta o'rtog'iga sizni tanishtirdi. Bir kishiga tanishtirdi va o'sha haqida sizning fikringizni so'rayapti. What did you think of my friend? What did you think of my friend? Ya'ni do'stim haqida qanday o'ylading? Do'stim haqida fikring qanday? Siz aytishingiz mumkin, I liked him. U menga yoqdi. He seemed like a cool guy. He seemed like a cool guy. Ya'ni u ajoyib yigitga o'xshadi. He seemed like a cool guy. U ajoyib yigitga o'xshadi yoki u ajoyib yigitdek tuyuldi. Deyishingiz mumkin. Xo'p, endi coolni yana boshqacharoq holatda, xuddi awesomega o'xshab, o'zini ishlatishingiz mumkin. O'sha birorta fikr sizga, fikr g'oya sizga ma'qul kelsa, qo'shilsangiz, mana shunda ishlatishingiz mumkin. Misol uchun, tomorrow is my birthday. Tomorrow is my birthday. Aytyapti o'rtog'ingiz, ertaga meni tug'ilgan kunim. Tomorrow is my birthday. Do you wanna come? Do you want to come? Do you wanna come? Kelishni xohlaysanmi? Kelasanmi? Deyapti. Siz aytishingiz mumkin. Cool. Sure. I'd love to. Cool. Ya'ni gap yo'q. Boraman albatta degan ma'noda. Cool. Gap yo'q. Sure. Albatta degani I'd love to. Ya'ni bajonidir. Borishni xohlayman. Xursand bo'laman borishdan degan ma'noda. Xo'p, keyingi so'zimiz uchinchisi. Uchinchi so'zimiz hang out. Hang
out, hang out. Hang out degani bu oddiy qilib aytganda bekorchilik qilish, lekin o'zingizga yoqadigan bekorchilik qilish, hang out. Misol uchun bo'sh vaqtingizda o'zingizga yoqqan narsani mazza qilib, o'sha rohatlanadigan narsani qilishingiz hang out bo'ladi. Misol uchun hang out bu juda ham ko'p ishlatiladi. Sizdan so'rash mumkin, qayerda bo'sh vaqtingda qayerda hang out qilasan deb. Bo'sh vaqtingda qayerda hang out qilasan deb so'rash mumkin. Yoki aytaylik, men bilan biz bilan bir hang out qilasanmi? Ya'ni birga vaqt o'tkazasanmi? Bir o'tiramiz mazza qilib, xuddi chaqchaqlashib o'tiramiz, gaplashib o'tiramiz deganday. Xo'p, mana misollarni ko'ramiz. Misol uchun, hey, it's great to see you again. It's great to see you again. Hey deyapti, salom deyapti. Yoki hey deb o'sha attention tortgan, diqqatim tortganda, it's great to see you again. Seni yana ko'rganimda juda ham mamnunman degan ma'noda. It's great to see you again. Keyin davom ettirib, gapini davom ettirib aytish mumkin. We must hang out sometime. We must hang out sometime. Ya'ni bir o'tirishimiz kerak, bir ko'rishishimiz kerak, dam olamiz bir degan ma'noda. We must hang out sometime. Xo'p, yana xo'p, yana bitta misol beraman. Misol uchun so'rayapti, savol beryapti sizga. Aytaylik, ismingiz Simon. Misol uchun Simon. Hi Simon. What are you doing? Hi Simon. What are you doing? Salom Simon, nima qilyapsan? Siz aytishingiz mumkin, nothing much. Just hanging out. Nothing much, just hanging out. Yoki, demak bu yerda, nothing much, hech narsa, just hanging out. Shunchaki bekorchilik, vaqtingizni o'zingizga yoqadigan qilib, bekorchilik bilan shug'ullanib, vaqt o'tkazyapsiz. Just hanging out, shunaqa ma'noda. Xo'p, to'rtinchi so'zimiz. To'rtinchisi, chill out. Chill out. Yoki shunchaki chill. Chill out degani bu oddiy qilib aytganda relax, relax degani, ya'ni dam olish, mazza qilib dam olish, chill, chill out. Misol uchun, yana o'sha ismingiz Simon, sizdan so'rayapti. Hey Simon, what are you guys doing? Ya'ni o'rtoqlaringiz bilan bir nima qilyotgan bo'lsangiz, aytaylik, telefonda suhbat bo'lyapti deylik shuni, telefonda, ya'ni bitta o'rtog'ingiz telefon qildida. Hey Simon, deyapti. Hey Simon, what are you guys doing? What are you guys doing? Yani, sizlar bolalar bilan nima qilyapsizlar degan ma'noda. What are you guys doing? Yigitlar bilan nima qilyapsizlar? Siz aytishingiz mumkin. We are just chilling. We are just chilling. Yoki, we are just chilling out. Yani, biz relax qilyamiz, dam olyamiz. Mazza qilib dam olyamiz. Hech nima qilishga ish yo'q. Degan ma'noda. Just chill. Dam olish. Xo'p, oxirgisi. Oxirgi so'zimiz down to earth. Bu ozgina uzunroq. Down to earth. Down to earth degani bu sinonimi ingliz tilida humble. Humble bo'lishi mumkin. Humble. Ya'ni kamtar. Misol uchun kimdir juda ham kamtar, nima deydi? Kamtar, tabiiy, haqiqatda chiqishib ketishga oson, mazza qilib suhbatlashadigan odamingiz bo'lsa, shu odamni down to earth deyishingiz mumkin. Down to earth. Misol uchun aytaylik, siz o'rtog'ingizga aytishingiz mumkin. I made a new friend at the museum yesterday. I made a friend at the museum yesterday. Ya'ni kecha muzeyda bitta do'st orttirdim. I made a new friend at the museum yesterday. Va aytishingiz mumkin, he was super down to earth. He was super down to earth. Demak, u super bu yerda o'sha juda ham ma'nosida kelyapti. U juda ham o'sha kamtar ekan, ya'ni down to earth. Demak, o'sha juda ham yaxshi chiqishib ketishga zo'r odam bo'lsa, down to earth bo'ladi. Demak, o'sha he was super down to earth. I want to talk to him again. Misol uchun, yana unga, un bilan suhbatlashishni xohlayman. Mana shu ma'noda.
Xo'p, mana shu bugungi videomizni so'ngi bo'ladi. Umid qilamanki, bu videodan siz nimadir foydali narsa o'rgandingiz. Sizga oxirida video oxirida bitta vazifa beraman. Hozirgi mana shu so'zlardan 5 ta so'zdan xohlagan bittangizni tanlab, kommentariyada bitta misol gap tuzib qo'ying. Bu albatta sizni o'zingizni foydangizga. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalga ham albatta qo'shilishni yodingizdan chiqarmang. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.